O'zbekiston Respublikasi tovar xomashyo birjasining Farg'ona filialida birja mexanizmlaridan foydalanishni kengaytirish va birjada shaffoflikni ta'minlash mavzusida ommaviy axborot vositalari ishtirokida press-tur hamda mahalliy tadbirkorlar bilan davra suhbati tashkil etildi. Mazkur tadbirdan ko'zlangan asosiy maqsad birja savdolari va elektron tijorat sohalarida amalga oshirilayotgan islohotlarning mazmun-mohiyatini tushuntirish hamda O'zbekiston Respublikasi tovar xomashyo birjasining Farg'ona filiali faoliyati bilan yaqindan tanishtirish iborat bo'ldi. Tadbirda jurnalist va tadbirkorlar bilan jonli muloqot o'tkazilib, birja savdolarini rivojlantirishga oid masalalar muhokama qilindi. Bugungi tadbirni o'tkazishdan ko'zlangan asosiy maqsad bu O'zbekiston Respublika tovar xomashyo birjasining Farg'ona filiali misolida birja savdolari hamda elektron tijorat sohasida amalga oshirilayotgan islohotlarning mazmun mohiyatini tushuntirishdan iboratdir. Press-tur davomida ko'plab mana shu so'nggi yangiliklarga alohida to'xtalib o'tdi. Xususan O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 227 sonli qaroriga muvofiq joriy yilning 3-iyuldan boshlab 2023 yil hosilidan bug'doy erkin birja savdolari orqali sotilib kelinmoqda. Bunda fermerlar hamda klasterlar erkin shaffof birja savdolarida ishtirok etib, o'z mahsulotlarini bozor tamoyillari asosida sotib kelishmoqda. Shu jumladan elektron tijorat sohasida ham bir qator yangiliklar joriy etilmoqda. Xususan Vazirlar Mahkamasining 253 sonli qaroriga muvofiq avtoraqam.uzdex.uz savdo tizimida savdo ishtirokchilari uchun bir qator qulayliklar joriy etildi. Shu jumladan mana shu onlayn auksionda sotib olingan avtoraqamlarni rasmiylashtirish muddati 10 kundan 30 kungacha uzaytirildi. Va bundan tashqari onlayn auksionda sotilmagan avtoraqamlar keyingi 5 kunda avtomatik tarzda yana takroran savdo tizimiga qo'yilishi belgilandi. Tadbir ishtirokchilariga 2022 yil 24 noyabrda qabul qilingan O'zbekiston Respublikasi Prezidentining iqtisodiyot tarmoqlarida birja mexanizmlaridan foydalanishni kengaytirish hamda birja savdolarini tartibga solish tizimini takomillashtirish to'g'risidagi qarorining mazmun-mohiyati tushuntirildi. Ta'kidlanganidek, qarorning ijrosini ta'minlash doirasida xorijiy ekspertlar va konsalting kompaniyalarini jalb qilgan holda O'zbekiston Respublikasi tovar xomashyo birjasini rivojlantirish strategiyasi ishlab chiqildi. Press-tur davomida ommaviy axborot vositalari va tadbirkorlar uchun taqdimotlar ham o'tkazildi. Unda Farg'ona viloyatida tadbirkorlarning birja savdolari va onlayn auksionlarda ishtirok etish tartiblari batafsil tushuntirildi. Birja savdolari va elektron tijorat savdo tizimlarining shaffofligini ta'minlashda birjaning rasmiy veb-sayti, ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari va boshqa media resurslardan keng foydalaniladi. Xususan, birjaning uzx.uz veb-saytida foydalanuvchilar birja faoliyati va xizmatlariga doir barcha ma'lumotlarni olishlari mumkin. Press-turda matbuot xodimlari birjaning savdo zalida elektron birja savdolarini bevosita kuzatish imkoniyatiga ega bo'ldilar. Birja brokerlari tadbir ishtirokchilariga brokerlik idorasini ochish tartibi va treyderlarning kundalik ish faoliyati haqida tushuntirish berdilar. Press-tur va davra suhbati davomida birja mutaxassislari, jurnalistlar va tadbirkorlarning qiziqtirgan savollariga javoblar qaytarishdi.